Negadir la'natlangan olmoslar chiqmayapti. Nega bunchalik omadsiz mana? Ye, nega buncha yo'lni toshlar bilan to'ldirilgan? Arti yaramas degan tosh bilan to'ldirding, yo'lni men ham chiqishim kerak endi-ku. Biz o'yin boshidan beri sandiq uy hayvonini yasamoqchi bo'lib yurgandik va vaqt yetib keldi. Biz uni yasadik. Qancha narsa sig'arkan? Voy xudoyim, buni ichiga butun sayyora va yana 4 ta blok sig'adi. Nega buni ertaroq yasamadik? Lekin yasamoqchi edik, yasolmadik. Mana qo'y, buni ichiga meni ham solib yubor, charchadim. Qo'y, mana bu yerda it bor ekan, boqib olaylik. To'g'ri aytasan, bizga hamroh bo'ladi. Hozirroq boqib olish kerak. Bu yoqqa kel. Nechtada o'rganasan? Bitta, ikkita, vo, ikkita o'rgandi. Yaxshi kuchuk, ketdik. Endi biz birgalikda ov qilamiz, dunyolarni yo'q qilamiz. Bu it doim men bilan birga bo'ladi. Yo'q, bu it ovlashni ham bilar ekan. Qani hozir ovchi itimizni tekshirib ko'ramiz. Qani bos uni, bos, yo'q qil uni. Men senga ishonaman. Bitta sigirni bir soatdan beri o'ldira olmayotganda qaraganda, qonida haqiqiy ovchi qoni oqyapti. Ye, o'ldir endi. O'ldirsangchi? One hour later. Mana qo'yat, bu kunni hech qachon ko'rmayman deb qo'rqib ketishni boshlagandim. Hop, golem. Bu qishloqda ham golem bor ekan. Faqat bu safar biz bu golemga teginmaymiz. Chunki temirimiz shusiz ham yetarli. Bu qishloqda juda ham ko'p uylar bor ekan. To'g'rimi? Qishloqqa to'xta. Qishloqqa sen qaysi birligingni aytma, o'zim taxmin qilaman. Xo'sh, bunisi boshini ko'proq qimirlatyapti. Ha, demak, katta ehtimol bilan tepadagisi. To'g'rimi qishloqqa? Seni topdimmi? Ye, bo'lmas ekan. Sen yo'q. Xullas, qishloqqa boshla. Mana shu mening binoyim va sen undan o'tishing kerak. Malabalo qilyapsan. Jim, men ko'z urishtiryapman. Ye, nima xalaqit berasan? Men bu bilan ko'z urishtiryapman. Hozir yutqazadi, qarab tur, qarab tur. Hoy, bu eshik faqat men qarasam ochiladi. Sen million yil qarasang ham ochilmaydi. Men parkur qo'shganim yo'q. Bir blokli parkur. Bundan yugurib chiqib ketsa ham bo'ladi. Qara, bu yerda sen nima qilishing kerak? Bu o'rmonlardan bittasi mina. Sen haqiqiy o'rmosni topishing kerak. Aa, mana bunisi cho'ta sasiyapti. Mayli, bunisini ko'raylikchi. Bunisini yaqinlab ko'ramiz. Ha, yaxshi, yaxshi bo'ladi. Nexia 2 baribir legenda. Yana men ham legenda. Qarshi yer menimcha o'rtasi. Bu yerga Sadiqni qo'yamiz. Sadiq o'rtada turibdi. O'rtada turishi juda ham muhim. Yo'qsa xunuk ko'rinadi. Xo'sh, qishloqiga qanday sovg'a qo'ysak ekan? Nima bor? Masalan, bu emas. Xo'sh, mana buni ismi nima balo? Ступеньки из полированного черного кирпича. Bugungi videoda maqsadimiz versak yasash. Seningcha bu oson bo'ladimi yoki juda ham qiyin? Menimcha o'zi Minecraftda versak birinchi bo'lib yasalardi-ku. Ha, qishloqi, lekin meni hattoki ishonchim komil emas bu yerda versak tushishiga. O, maxluqni o'ldir, o'ldir uni, men mana buni sindirib olay. Yaramas, yondiryapti. Qoch qishloq, mana bu yerda suv bor edi-ku, ichdingmi shuni ham? O'zing ichding, tentak. Qishloqi, boyatdan beri ko'zga ko'rinmayapsan. Nima bilan shug'ullanyapsan o'zi mana bu lucky blockda sindirib o'tiribsanmi? Ha, lucky blockni sindiryapman. Ha, mana bu yerda hali ham suv bor ekan. Yaxshisi buni yopish kerak. Kimga kerak o'zi bu suv? Nimaga suv yo'qolyapti? Pastga tushib ketyapman.